Qiynalganingiz bilan yo'tal sizga foyda-ku. Yo'tal paydo bo'lishiga infeksion va noinfeksion kasalliklar sabab bo'ladi. Infeksion kasalliklarga rinit, laringit, faringit, traxeit, sinusit va tanzilit kirsa, noinfeksion kasalliklarga postnazal sindrom, gastroezofagal reflux, vazomotor va allergik rinit sabab bo'ladi. Ko'pchilik bemorlar yo'tal turi va sababini aniqlamasdan uyda noto'g'ri davolanishadi. Misol uchun, ho'l yo'tal paytida yo'talni to'xtatuvchi, quruq yo'tal paytida esa yo'talni ko'paytiruvchi dori vositalarini ishlatishadi. Sizda shunday holat bo'lmasligi uchun lor shifokoriga murojaat qiling.